Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishloq agroservis do'konimizdan universal drabilka sotdik. Klientlarimiz kelgan ekan, mana yurg'izib bir qator ishlashlarini ko'rsatib qo'yyapmiz. Motorlari katta 505 kilovatt 2840 oborotli motorlardan keladi. Drabilkalar qiroli bo'ladi ekanlar bu. Lislar eng qalini shu bo'ladi ekanlar. Kimdakim uyiga, ishlab chiqarishiga yoki arendaga olaman desa, mana shunaqa listni qanini olsa, mazza qilib ishlatadi. Keyin iloji borsa kelib, motorni kattaroqini qo'ydirib olsan ham yaxshi. Keyin mana chiqarishdan qallaklar qanaqa yutyapti. Mana kelar. Cho'kal, to'kal, makka, somon poya, beda poya, poyani o'zi, makkani mardagi bug'doyi bilan bemalol maydalab kebe un darajasiga olib borib beradi ekan. Ko'rsatish ekanda to'r xil setkalarni qo'shib beramiz ekan. O'zini motorlari 2-3 kilovatli motorlarda keladi. Katta motor qo'yib berayotganimiz sababi past tokda ishlash uchun katta motor qo'yib beramiz. Motobloklar xohlaganlarga motobloklarni ekanlar optim joyi mashet bo'ladi. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, gustini ishlaymiz ham keyin osh shaqillatib yig'ib yotibmiz ekanlar, bemalol kelib optim joydan xarid qilib oladigan joy. Mato drabilka temasida ekanlar, motorlari, elektrik dvigatellarini xohlaganlarga elektrik dvigatellari ham o'zimizda bo'ladi. Hamma turdagi motorlarni topishinglar mumkin. Endi drabilkalar pichoqlari, shkiflari, remellari, setkalari hamma zapchasini ekanlar o'zimizdan topishinglar mumkin. Do'konni bitta eslatib o'taman. Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni. Shu drabilkalarga yoki motobloklarga yoki mana uyda ishlaydigan xo'p instrumentlar arzonroq optimroq narxida xarid qilib olinglar. Pastda obuna podpiska tugmasi bor. Obuna podpiska tugmasini bitta ovoz bittadan layk turib kelinglar. 100 ming, 200 ming so'm prosta tushib beramiz ekanlar. Pullar ishni o'zlaringa qaytib beramiz, olib ketinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar. Video yoqqan bo'lsa bittadan layk ekanlar.